Bu videoga aniq hamma o'zbeklar layk bosadi va menga obuna bo'ladi. O'sha mashhur qo'shiqni bir eshitaylik, aka. Bo'ldi-da. Xayr endi, xayr, ey qadrdon kartalar. Bizlarsiz kamaymaydi pachinki sosnovkalar. Bizdan rozi bo'ling, katta kichik xonalar. Sizlarni unutmaymiz, eng zo'r arujalar. Esimda, ba'zi paytlar yonib baqirganimiz. Zavikka oz qolganda minus 40 yeganimiz. Bizlarga pana edi lipovka yo gadkalar. Bir tiyinga qimmat ekan o'sha zavik ramkalar. Doimo yodda tuting, ey qadrdon do'stlarim. Doimo olg'a bosing, axir yutuq sizniki. Internet ming yomon bo'lsa bo'lar, aytamiz. Paradise va Bootcamp faqat o'zbeklarniki.